اصلا. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsamas, ko'zimning nuri onamdur. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsamas, ko'zimning nuri onamdur. Qalbimda tilagim bor, onam jonim. Avvalambor assalomu alaykum. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu dargohga yig'ilgan aziz mehmonlar, mezbonlar. Bugun mana shu otajonimizni, onajonimizni xonadonida mehmonimiz sababi mana shu farzandlari. Bugun sababi yana bitta asosiy sababi yubiley to'ylari. Fursatdan foydalanib musofir qalbi jamoamiz nomidan bu ota-onamizga uzoq umr tilaymiz. Bayramlari bilan chin qalbimizdan qutlaymiz. Hozirgi she'rimiz qizlaridan ota-onalariga. Ona tog'ingiz qochmasin, dildan qorong qochadigan. Uyimizda rayhonlar chanqab suvsiz so'ratgan. Ona tog'ingiz qochmasin, menga qiyin bo'larkan, kir ko'rmagan ko'ylaklarim kirxonada yotarkan. Ona tog'ingiz qochmasin, ona tog'ingiz qochmasin, otam, singlim og'rib qolarkan, ko'zlariga yosh olib, yoningizga yotarkan. Ona tog'ingiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, otam soqol bo'larkan, siqilgandan sigaret ovqat bo'lib o'tarkan. Maqtasam, maqtasam yuzlarim oy derdim, ko'zlarini yulduzga tengladim. O'xshashin osmondan izlardim, yo oydan tushganmi ayollar, yo oydan tushganmi onalar. Ayollar qoshida yo qobiz, sevgilar so'raymiz chunki biz, bizlar-ku erkaklar yerlikmiz. Yo oydan tushganmi ayollar, yo oydan tushganmi onalar. Kimdir savol berdi, aytgin Muhammad, yolg'iz sen rasulsan butkul olamga, kimga ko'proq yaxshilik qilay, ota-onamgami yo bolamga? Rasul javob qildi, tingla birodar, so'zimni uch bora quloqqa ilgin, imkon topa olsang dunyoda agar, eng avval ota-onamga yaxshilik qil. Bu hikmat shartini o'ylasam uzoq, chindan ona erur qiblai olam, bu dunyoda barchamiz insonmiz, biroq shu onalarni yarab bergan payg'ambarlardan. Boshingga tushganda kulfatu tashvish, hatto sevgan yoring ham tashlab ketarmish, yoningda do'stman deb yurgan marazlar,
Abdiyden doğuyma gıybet kılarmış. Sen çat çat gelip kulagen kaytin. Başınca pervana laytarmış. Fakat sen için, fakat nasıl için yıkagen kalmış. Bu şey insanlar bizde, anıcanlarımız, atıcanlarımız varmış. Baktınız ki atıcanımız, anıcanımız umurlar uzatmasın. Bayram mübarek olsun. Endi shu otamizga bag'ishlangan bitta qo'shig'imiz bor. Sarimni izlab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini avrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Sarimni oylab yurgan Endi rahmat. Endi ota-onamizni bir so'q qo'shiqlarimiz bor, davraga taklif qilamiz. Baxtu davlat boshimdagi toj. Kuyalanga yangrar dil xiroz. Farishtadek yoyib qirq quloch davralarda o'ynasin ota ota baxt davlat boshimdagi toj kuyib
Yonida yaprog'imni
bilan mani yorim xat yozadi kichkina barmog'i bilan mani yorim xat yozadi kichkina barmog'i bilan voy sibayda mayda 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 voy dod sibayda sochlari mayda mayda voy sibayda sochlari mayda mayda voy dod sibayda nima bor edi bayda man sevgan yorimni oy jamol qor من سیگن یارم نه آی جمال بار جمال یه یرشکم میده خال بار جمال یه یرشکم میده خال بار من کچنگن و دمن گل کتر خمیتن من کچنگن و دمن گل کتر خمیتن گر من سیسن یگر چکم جلگن کتر گر من سیسن یگر چکم جلگن کتر Sizlarni xursand qilgan bo'lsak, bundan biz xursandmiz. Shu sababchi bo'lib qolgan opamizga mingdan-ming rahmat. Bugun shunchalik ota-onalarning quvonch kunlariga sababchi bo'lgan ekanlar. Shunaqa farzandni o'stirib, voyaga yetkazib qo'yibsiz. Sizga katta rahmat. Xudo xolasa, xatga jo'natib olasizlar, xudo xolasa. Hamma farzandlaringiz baxtingizga sog'-salomat bo'lsin. Shu kuni mana shu yerda biz ham xizmat qilib, ozgina foydamiz tekkanidan biz ham xursandmiz. Shunda o'zimni ham qishloqlarim bor ekan, ko'pchiliklari katta rahmat sizlarga. Hammalaringizga yaxshi kunlaringizda xizmatdamiz. Rahmat hamma, yaxshi o'tkazib olinglar.